Assalomu alaykum, futbol ixlosmandlari. E'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Al-Hilafi Ronaldo'ning PSG'ga o'tish haqida. Qiyin masala bizda Messi, Neymar va Mbappe bor. PSG prezidenti Nasser Al-Hilafi Cristiano Ronaldo'ning Paris klubiga o'tish imkoniyati haqida gapirdi. 37 yoshli forward Manchester United'ni tark etgach hozir erkin agent maqomida sanaladi. Ronaldo hujum chizig'imizda Lionel Messi, Neymar, Kylian Mbappe borligini inobatga olsak, bu qiyin masala. Unga omad tilab qolaman. Ha, ajoyib o'yinchi va shunday bo'lib qoladi deya Paris klubi prezidentining so'zlarini keltiradi Sky Sport. Avvalroq Ronaldo Yevropa Chempionlar Ligasida ishtirok etayotgan klub safiga o'tishni istayotgani, ammo hozircha unga faqat Saudiyaning An-Nasr klubidan taklif tushgani haqida xabar qilingan edi. Toto Sport Mourinho'ning yanvardagi asosiy transfer maqsadi Depayni Roma'ga taklif etish. Roma bosh murabbiy Jose Mourinho jamoa hujum chizig'ini yanada kuchaytirmoqchi. Toto Sport xabariga ko'ra, portugaliyalik mutaxassis Rim klubi rahbariyatidan Barcelona forvardi Memphis Depayni taklif etishni so'ragan. U asosiy transfer maqsad sifatida aynan Niderlandiyalik hujumchini ko'rmoqda. Niderlandiya safida jahon chempionati 2022'da muvaffaqiyatli o'yin namoyish etayotgan 28 yoshli forward ham yanvarda Kataloniya klubini tark etishni maqsad qilgan. Avvalroq Barsa rahbariyati katta maoshli hujumchini tekinga qo'yib borishga tayyorligi haqida xabar qilingandi. Depayga Romadan tashqari MU va Milan klublari ham qiziqish bildirmoqda. Kanalimizning doimiy homiysi sizga eng katta koeffitsientlarni taklif qiladi. Kiring ro'yxatdan o'ting, Real Food kodi orqali katta bonusga ega bo'ling va o'z omadingizni sinab ko'ring. Omad silkasi esa doimgidek kommentariyada. Sevilla jahon chempionatidagi super o'yinlardan so'ng darvozabonning narxini oshirdi. Sevilla 2022-yilgi jahon chempionatida Marokash terma jamoasidagi muvaffaqiyat tufayli darvozabon Yassin Bounou transfer narxini oshirdi. Fishers nashriga ko'ra, Marokashliklar Bounouning o'yin evaziga Ispaniyani penaltilar bo'yicha jahon chempionatidan chiqarib yuborgach, Sevilla 31 yoshli futbolchi uchun 40 million eurodan ko'proq pul talab qilmoqchi. Klub shuningdek uning shartnomasida ko'rsatilgan 52 million euro tovon puli so'raydi. 2022-yilgi jahon chempionatining 1-8 finalda Ispaniyaga qarshi o'yinda Bounou o'yin vaqtida gol o'tkazib yubormadi va keyin penaltilar seriyasida ikkita zarbani qaytardi. Marokashliklar 13 dekabr kuni Qatardagi turnirning 1/4 finalida Portugaliya bilan to'qnash kelishadi. Uchrashuv Toshkent vaqti bilan 20:00 da boshlanadi. Ten Hag Ronaldo'ning MU'dan ketish haqida. Bu endi o'tmish, endi faqat oldinga qaraymiz. Erik Ten Hag Cristiano Ronaldo'ning Manchester United'dan ketishi haqida fikr bildirdi. U ketdi va bu endi o'tmish. Hozirda faqat oldinga qarayapmiz va kelajakdagi rejalarimiz bilan bandmiz. Jamoani qayta qurish va o'yin uslubimizni o'zgartirish uchun vaqt talab etiladi. Top darajadagi futbolda bunday davrdan osongina o'tishning iloji yo'q. Raqiblar zarba berish uchun har doim qulay fursatni poylashadi va umid qilamanki, bu holat o'tib bo'ldi. Jamoaning mentaliteti o'zgarmoqda va mavsum davomida o'yinimiz ham o'zgarib boradi. Biz o'sishda davom etishimizga ishonaman, deydi Niderlandiyalik murabbiy. Eshitamiz, Ronaldo MU bosh murabbiyini keskin tanqid qilgach, murabbiy 37 yoshli portugaliyalik yulduz bilan xayrlashishni so'ragani haqida xabarlar tarqalgandi. Ma'lumot uchun MU APLda 14 o'yindan keyin 26 ochko bilan 5-chi o'rinda bormoqda. Klub navbatdagi turni 27 dekabr kuni Nottingham Forest'ga qarshi o'z maydonida o'tkazadi. Sterling qachon Qatarga qaytadi? Angliya terma jamoasi hujumchisi Raheem Sterling juma kuni Qatarga qaytishi mumkin deb xabar beradi The Telegraph. 27 yoshli ingliz hali jahon chempionatiga qaytish borasida yakuniy qarorga kelmagan. U hozirda qurolli talonchidan omon qolgan oilasi bilan birga. Avvalroq Surrey okrugi politsiyasi Sterlingning uyini qurolli o'g'irlash ishi bo'yicha tergov doirasi ikki erkakni qo'lga olgani ma'lum bo'lgan edi. Futbolchining 300 ming funt sterling miqdoridagi taqinchoqlari o'g'irlangan.
Angliya terma jamoasi Jahon chempionati chorak finalda Fransiyaga qarshi maydonga tushadi. Uchrashuv 10-dekabr shanba kuni bo'lib o'tadi. Jesus safdan chiqqach Arsenal jiddiy transferni amalga oshirmoqchi. Arsenal hujumchisi Gabriel Jesus bir kun avval Braziliya terma jamoasi safida tizzasidan jarohat olib, operatsiya qilindi. Jesus 3 oy yoki undan ko'proq vaqtni o'tkazib yuborishi mumkin. Shuning uchun kanonilar yanvar oyida hujumchi izlash uchun transfer bozoriga kirishadi. El Nacional nashri xabari ko'ra Arsenal zo'r hujumchi bilan shartnoma imzolamoqchi. Londonliklarga ideal nomzod Cody Gakpo. Gap Niderlandiya terma jamoasi safida Jahon chempionatida o'zini mukammal o'yinini ko'rsatayotgan PSV hujumchisi haqida ketmoqda. Biroq Arsenal jiddiy raqobatga duch kelish kerak. Chunki 23 yoshli futbolchiga ko'plab top klublar, xususan Manchester United qiziqish bildirmoqda. Barcelona Arsenal yosh yulduziga qiziqib qoldi. Barcelona Arsenal hujumchisi Gabriel Martinelli'ga qiziqish bildirmoqda deb xabar beradi Diario Sport. Kataloniyaliklar kelishuvni 2023-yilning yozda yopishni kutmoqda. Shu bilan birga Arsenal allaqachon 21 yoshli braziliyalik futbolchi bilan shartnomasini 2026-yilgacha uzaytirish taklifini bildirgan. Amaldagi kelishuv 2024-yilning yozga qadar mo'ljallangan. Hujumchi joriy mavsumda 17 o'yinda maydonga tushib 5 gol va 2 golli uzatmaga mualliflik qilgan. Transfer Market portali futbolchining narxini 60 million evroga baholamoqda. Martinelli Braziliya terma jamoasining Qatarda bo'lib o'tayotgan Jahon chempionati uchun kengaytirilgan tarkibiga kiritilgan va turnirdagi 4 o'yindan 3tasida maydonga tushgan. Real o'ta qimmat o'yinchini tekinga oladi. Real tarkibini Milan hujumchisi Rafael Leao bilan kuchaytirmoqchi. Madridliklar portugaliyalik hujumchini Karim Benzemaga munosib o'rinbosar sifatida tanladi. Lekin qirollik klubi milanliklar 23 yoshli to'purarga qimmat narx qo'ygan deb hisoblamoqda. Sport S nashri Milan iste'dodli hujumchini 150 million evroga baholayotganini ma'lum qildi. Leao'ning shartnomasida badal puli miqdori ham 200 million euro ekanligi ko'rsatilgan. Real rahbariyati Leao'ning milanliklar bilan yangi shartnoma tuzmaslikka va hozirgi kelishuv tugashi bilan Madridga ko'chib o'tishga ko'ndirmoqchi. Rafaelning amaldagi kelishuvi 2024-yilning yozida yakunlanadi. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.